Rossiyada belgilangan qonunlar, qog'ozda yozilgan qonunlar amal qilmaydi. Ularni kayfiyatiga qarab amal qiladi. Oddiy misol Zagran pasport olish 173 dollar. O'zbekistonda atiga 350 ming so'm. Emin erkin nafas ololmaysiz. Qo'ni qo'shnilarning quloqlari din turadi, ularga xalaqit bermay yashashingiz kerak. Moskvada qalbaki hujjat tayyorlash juda oson. Hatto Yevropa, Vidna, Yiztvani ham Kazanskiy vokzalda qalbakisini tayyorlab ketishadi. Ozod nazar, ozodlik studiyasida Sarvar Usmon. Rossiya armiyasida 900 ming harbiy xizmatchi bor. Rossiyada ishlayotgan o'zbekistonlik mehnat muhojirlari soni rasman 1,5 million. Norasmiy hisob-kitoblarga ko'ra 2 milliondan ortiq. Rossiyadan kelayotgan va nufuzi bu mamlakat armiyasidan 2 barobar katta o'zbek mehnat armiyasiga bevosita aloqador yangiliklarga Moskvada yashayotgan o'zbek bloger Farhod Temirtirnoqning ko'zi bilan nazar tashlaymiz. Assalomu alaykum Farhod. Va alaykum assalom. Men gapni bejiz Rossiya armiyasidan boshlamadim. Prezident Putin hafta boshida koronavirus bilan bog'liq Rossiyadagi vaziyatni o'ta murakkab deb baholadi. 1-noyabr kuni mudofaa masalalariga bag'ishlangan majlisda Putin COVID-ga qarshi kurash barcha uchun, qurolli kuchlar uchun esa 2-3 karra muhim dedi. Rossiyaning yirik shaharlarida shu kunlarda yana kuchli karantin choralari joriy etilgan. Rossiya armiyasidan 2 karra katta o'zbekistonlik mehnat muhojirlari armiyasining karantin sharoitida tirikchiligi qanday kechyapti? Farhodjon. Hozirgi kunda deyarli barcha oshxonalarda ishlaydiganlar keyin oshxonalarda pasuda mo'kada ishlaydigan o'zbek ayollari juda ko'p kelgichisiz qoldi. Qolaversa, faqatgina yandikisi yedida ishlaydiganlar ishlayapti va qurilish stroykalarida faqat QR kodi borlargina ishlayapti xolos. Aksariyat QR kod olmaganlar va emlanmaganlar umuman deyarli ishsiz va u hozirgi kunda aeroportda ham ancha muammolar yuziga kelyapti. Oddiy misol oddiy 3 oylik registratsiyasini bir kungina surib o'tib ketganlarga 5 mingdan jarima solib O'zbekistonga jo'natishyapti. O'sha yerni o'zida to'latishyapti. Bu pul tushadimi, bazaga tushadimi, yo'qmi, farqi yo'q. Aeroportda o'zida hozir shunday vaziyat bo'lyapti va metrolarda tojik, qirg'iz, o'zbek tilini imkon qadar biladigan, chala bilsa ham imkon qadar biladigan xodimlarni yollashgan. Siz kerak bo'lsa o'zbekchalab gapirishyapti hozir. COVID bilan bog'liq vaziyat o'ta og'irligi aytilyapti, ayniqsa katta shaharlarda, Moskvaning o'zida ham og'ir. Agar masalan mehnat muhojiri COVID-ga chalinib qolsa, koronavirus yuqtirib olsa, kimga murojaat qilishni biladimi? Unga tibbiyot muassasalarida bepul yordam ko'rsatiladimi? Huquqlari masalasi mehnat migrantini. Bu narsa juda ham nolga teng hisob. Desa ham bo'ladi. O'tgan yilgi ham bizga saboq bo'lgan. Hozirgi kunda ham mana telefonim ham xalq qabulxonasidan kam joyi yo'q. Juda ham ko'plab vatandoshlarimiz huquqiy masalalarda va boshqa masalalarda qo'ng'iroq qilishadi. Imkon qadar bilimim yetgancha javob beraman. Hozirgi paytda agar birorta bir o'zbek migranti koronavirusga chalinib qoladigan bo'lsa, agar unda strahoviy polis bo'lsa ham, duch kelgan shifoxonadan davolana olmaydi. Faqatgina u qaysi shifoxonadan strahoviy polisni shartnoma patent olayotganda to'ldirgan bo'lsa, faqat o'sha yerdagilar davolana oladi xolos. Agar u trudovoy dogovor bilan ishlayotgan bo'lsa, agar unda trudovoy dogovor bo'lmasa, ko'chada qolib ketadi migrantlar. Shu masalada shunchaki bir ma'lumot berib qo'yish emas, agar mana qo'limdan kelganicha tushuntiryapman deyapsiz, shu masalada nimalarni tavsiya qilgan bo'lardingiz? O'sha COVID-ga chalinib qolishi mumkin bo'lgan yurtdoshlaringizga. COVID-ga chalinib qolgan yurtdoshlarimiz ayni paytda bizda ko'proq aeroportdan qaytayotganlar qo'ng'iroq qiladi. Masalan, aeroportda har bitta fuqaroni 3 oldidan 2 soat oldin COVID test topshiriladi aeroportda va bu 3 kunga amal qiladi. COVID aeroportda agar COVID bo'lib aniqlanadigan bo'lsa, albatta aeroportda qoladi. Uni hech qanday karantinga olinmaydi. Bu to'g'ridan to'g'ri uyga boradi yo boshqa yuqtirishi mumkin. Va agar shunday vaziyatlarda bizdan maslahat so'rasa, o'zlarini alohida xonada saqlashliklarini maslahat bera olamiz xolos. Va keyin
Facebook tarmoqlarda juda ham ko'p o'zbek doktorlari bor mana va boshqalar, shularni tavsiyalarini berishdan boshqa choramiz yo'q. Yo'q, tibbiyot muassasalari bilan muloqotga kirishganda, masalan, ularni nimaga haqqi bor u, nimani talab qilishga haqqi yo'q. Asosan o'zbek migrantlarida karni COVID-ga chalinadigan yoki shunaqa holatlar bo'lsa, aksariyati bunday vaziyatda to'g'risini aytish kerak, qalbaki sertifikat tayyorlab albatta O'zbekistonga qaytishadi. Bu yerda hech kim davolanmaydi. Hech kimda hali eshitmaganman koronavirusni yengganini. Chunki COVID borasida uni qalbaki sertifikat tayyorlab O'zbekistonga uchish muammo emas. Moskvada qalbaki hujjat tayyorlash juda oson. Hatto Yevropa Vitna yigitlarini ham Kazanskiy vokzalda qalbakisini tayyorlab berishadi. Biz o'zbek muhojirlarining aksariyati patentdan qochishadi. Va birorta o'zbek muhojirlarini men aytaman 100%dan 70% o'zi uchota turgan joyda turmaydi. Agar patenti bo'lsa, o'sha sug'urta polisi bo'ladimi? Patent patenti bor odamda albatta sug'urta polisi bor va ular faqatgina sug'urta polisi shartnoma tuzilgan poliklinikalarda yoki o'sha shifoxonalardagina davolanadi. Duch kelgan shifoxonada emas. U sarsongarchilik, undan bunga bor, bundan unga bor. Shunaqa. Har holda davolanish imkoniyati bo'lar ekanda, agar patenti bo'lsa. Faqatgina o'sha strafoy polisi hamda turdavoy dagovori bo'lsa. Rasmiy ma'lumotlarga qaraganda, o'tgan oy oxiri va joriy oyning dastlabki kunlarida koronavirusdan har kuni 1000dan ortiq odam halok bo'lyapti Rossiyada. Bu pandemiya boshlanganidan buyon rekord ko'rsatkichdir. Masalan, joriy haftaning dushanba tongigacha bo'lgan bir kecha kunduzda 1155 kishi vafot etdi. Aynan o'sha sutkada virus 40402 kishiga yuqqani aniqlandi Rossiyada. Pandemiya boshlangandan buyon kasallik Rossiyada 8,554,000 kishiga yuqqan. Ozod nazar ko'rsatuvini tinglab tomosha qilyapsiz. Bugungi suhbatdoshimiz Moskvadan bloger Farhod Temirtirnoq. 1 noyabr kuni Moskva shahar meriyasi poytaxtdagi qurilishlarda migrantlar ishlashini taqiqlash rejalashtirilayotganini e'lon qildi. Norasmiy hisob-kitoblarga qaraganda Moskvada 300 ming nafar atrofida o'zbekistonlik mehnat migranti bor va ularning katta qismi qurilishlarda ishlashi aytiladi. Moskva hukumatining men aytayotgan rejasidan migrantlar allaqachon xabardor bo'lsa kerak, chunki bunday xabar tez tarqaladi. Bu xabar, Farhodjon, yurtdoshlaringiz kayfiyatiga ta'sir qildimi? Ular tezroq boshqa shaharlardan ish izlashni boshlagani ma'qulmi yoki Moskva hukumatining bu gapi har doimgiday o'tkinchi gapga aylanadigan bayonotmi? Bizni migrantlarga keladigan bo'lsak, juda ham uyaladigan bir gap bor. Kecha mana shu masalada ham bitta video murojaat qilib yo'lladim o'zbeklarimizga aytdim. Biz faqat Rossiyaga mevalarni eksport qilmasdan, Rossiyaga mehnat muhojirlarini eksport qilmasdan boshqa davlatlarga eksport qilishimiz lozim deb o'ylayman. Masalan, oddiy misol, dunyo reytingi rivojlangan mamlakatlarda Rossiya o'ta yuqori darajada emas. Faqat u qurol sohasida rivojlangan davlat bo'lishi mumkin. Yog'och eksporti bo'yicha rivojlangan davlat bo'lishi mumkin, lekin qurilish sohasida Xitoydan 50 yil orqada. Maosh borasida ham dunyoning yetakchi 10 ta mamlakatiga kirmaydi ham. U bizdagi vatandoshlar, ya'ni O'zbekiston hukumati, Rossiya bilan davlatlar opoq-chopoq bo'lishi mumkin. Lekin aksariyat hayotda, reallikda umuman boshqacha. Moskva meriyasini o'sha bayonotidan keyin mana oddiy mehnat migranti darajasiga tushaylik, u nima qilish kerak? Oddiy mehnat migranti hozirgi paytda oddiy qilib aytganda, agar dvornikni fikri bilan aytadigan bo'lsak, agar biz o'zbeklar bo'lmasa Rossiya musorning tagida qoladi degan gapni gapiradi. Yo'q, mana Moskva meriya aytyapti, migrantlar mehnatidan qurilishlarda foydalanmaymiz, shuni rejalashtiryapmiz deyapti. O'sha qurilishda ishlayotganlar boshqa shaharlardan ish izlashni boshlash kerakmi yoki ishonmaysizmi bunday bayonotlarga? Men shuni so'ramoqchiman. Bunday bayonot hozirgi paytda mana e'lon qilingani bilan aksariyat yurtdoshlarimiz bu bayonotga ishonmaydi. Ha, mana chunki shu paytgacha bunday bayonotlarning ko'pi qilingan. Demak,
Moskva meriyasining migrantlar mehnatidan voz kechishni rejalashtirayotgani rasmiylarning ularga munosabati belgisi. Oddiy rossiyaliklar, xususan moskvaliklarning migrantlarga munosabati qanday? O'zaro munosabatlar. Migrantlarga munosabati avvalgiga nisbatan yaxshi, lekin rus xalqini millatchiligi bor. Millatchiligi bor, odam ajratishi bor, millatchiligi bor. İlgari bo'lardi, 1-2 yil oldin skinheadlar problemasi bor edi. Hozir yo'qmi? Hozircha yo'q, lekin Moskva shahrida agar siz tashqarida yoki boshqa joyda bo'ling, kvartirada bo'ling, emin erkin bo'la olmaysiz-da, o'sha hatto o'z yashab turgan uyingizda siz uchotda, ya'ni o'sha 3 oylik registratsiyada turgan bo'lsangiz ham emin erkin nafas ola olmaysiz. Va qo'shnilarning quloqlari ding turadi, ularga xalaqit bermay yashashingiz kerak. Tak butti. Ularlikdan foydalansa siz zinapoyadan foydalandiyotgandek qarashadi ularning nikohlarida. Emin erkinlik masalasi. O'tgan haftada O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida o'zbekistonliklarni Rossiya chegarasidan o'tganidan boshlab 15 kungacha qayddan o'tmay yurishga ruxsat berish to'g'risida kelishuv loyihasi tayyorlanayotgani xabar qilindi. Hozir bu muddat 7 kun, ha? Shunday. 7 kun. Bu yangilik O'zbekistonlik mehnat muhojirlarini quvontiradigan xabarmi? O'zbekistonlik mehnat muhojirlarini birozgina quvontirgan bo'lsa-da, lekin Rossiyada belgilangan qonunlar, qog'ozda yozilgan qonunlar amal qilmaydi. Ularni kayfiyatiga qarab amal qiladi. Va har bir politsiya xodimining kayfiyatiga qarab. Kayfiyatiga qarab amal qiladi, qog'ozlarda emas. Agar migrantlar haq-huquqini bilmasa, ayniqsa til bilmaydiganlari o'sha paytning o'zidayoq bepul yurist izlashni boshlashadi. Kerak bo'lsa pulga yurist yollashadi. Afsuski, izlasang labbay topilmas. Endi Valentina Chupik yo'q. Valentina Chupik masalasi alohida katta masala. Hozir mayli bu Chupik taqdiriga oid savol bermay, tinglovchilarimiz o'sha mehnat migrantlari u kishini tanisa kerak. Valentina Chupik inson huquqlari himoyachisi, asli O'zbekistondan, yaqinda u kishining boshidan ancha og'ir ishlar o'tdi va hozirda u kishi mehnat migrantlarini himoyasi bilan shug'ullangan Valentina Chupik va hozirda u kishi Rossiyadan chiqib ketgan. Xo'p. Farhod, elchixona, konsulliklar, tashqi mehnat migratsiyasi agentligining mehnat migrantlariga yordami tegyaptimi, sezyapsizmi shuni? O'tgan 2 yilga nisbatan hozir ancha yaxshi bo'lib qoldi. Posolstvomiz hozir o'tgan 2 yilga nisbatan ancha yaxshi. Dokument yo'qolganlarda va boshqa xizmatlarni tez tayyorlab berishayotgan bo'lsa-da, lekin ko'pchilik fuqarolarimiz posolstvoning telefon raqamlariga tushalmayotganini aytishadi. Lekin bilmadim, men telefon qilsam har doim bir martada tushaman. Balki to'g'ridan to'g'ri tushadigan qilib qo'yishgandir manikini. Yana bir narsani inobatga olish kerak. Balki siz telefoningizni tanishar. Shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Lekin posolstvomizda shu odam qabul qiladigan joyi juda ham tor, juda ham kichkina. Moskva degan shahardan migrantlarni hisobga olganda bizning posolstvomizda, ya'ni kutish zali juda ham kichkinaligidan men shikoyat qilgan bo'lardim. Aksariyat xizmatlar nima desam ekan, mana pandemiya davrida narx-navolarni biroz tushirsak insofdan bo'larmikin. Oddiy misol, zagran pasport olish 170 dollar, O'zbekistonda atiga 350 ming so'm. Ha, agar Moskvadan oladigan bo'lsa 170 dollarga oladi. 170 dollarga oladi. Bu o'ta ketgan pastkashlik deb hisoblayman. Migrant o'zi shunda ham sog'lig'ini, umrini, sog'inchini shu yerda yashab turib, O'zbekistonda atiga 350 ming so'm turadigan pasportga 170 dollar to'lab shu yerdan olyapti. Qolaversa buning uchun sizdan tug'ilganlik haqida metrika, erkaklardan voyenniy bilet, bu narsalarda nima kerak bor? Rus hukumati migrantlar faqat 3 oylik registratsiya, patent hamda migratsionniy karta so'raydi xolos. Bizning posolstvomiz oddiy pasport uchun ham bir talay qog'ozlar so'raydi. Hali ham qog'ozbozlik jonga tekkan to'g'risi. O'rganadigan va o'ylab ko'radigan masala ekan O'zbekiston hukumati. O'z umuman o'zbekistonlik mehnat migranti Rossiyada nisbatan emin erkin yurishi, bexavotir yashashi va ishlashi uchun O'zbekiston hukumati hozir siz aytganingizdan tashqari
pasport masalasidan, uni narxini arzonlatishdan tashqari yana nima qilish kerak? Men O'zbekiston hukumatidan o'zi aslida biz talab qilib chiqishimiz kerak. Bizi xalq davlat xalqqa xizmat qilish kerak aslida, to'g'ri? Mana amaldorlar, boshqalar xalqqa xizmat qilish uchun tayinlangan va boshqa mana tashqi ishlar, migratsiyasi, tashqi ishlar vaziri, tashqi mehnat muhofaza qilish bo'limlari bor, bir talay. Bularda hatto telefon nomerini bilmaydigan vatandoshlarimiz bor. Bir marta beriladigan imtiyozlar bor, shularni bilmaydigan vatandoshlarimiz bor. Mana shular haqida ma'lumot beradigan bazani o'zi yo'q. Aksariyat migrantlarga yordam beradigan hech bo'lmasa, masalan, Moskva shahri eng katta migrantlarni qamrab olgan juda katta qizg'in shahar hisoblanadi. Hech bo'lmasa mana shu Moskvaning o'ziga migrantlar shifoxonasi qurib bersa bo'lardi. Yoki bo'lmasa migrant bolalari uchun maktab qurib berish kerak deb o'ylayman. Chunki Putinning qaroriga muvofiq migrant bolalarini maktablardan sonini qisqartirgan. Hozir ko'p bolasi o'qiy olmasdan vatanga qaytyapti. Bu O'zbekiston hukumatı tashabbusi bilan qilinadigan, qilinish kerak ishlar sizning fikringizcha hukumatlar aroqchi, O'zbekiston hukumatı bilan Rossiya hukumatı orasida qanday ishlar hal qilinish kerak, qanday masalalar bor? O'zbekiston va Rossiya hukumatı o'rtasida asosan hech qachon, masalan, hozir Rossiyani yog'och eksportidan ko'ra migrantlardan tushadigan soliqlar ancha foydali tuyuladi Rossiyaga va albatta bu norasmiy tarzda o'z tasdig'ini ham topgan. Migrantlardan tushadigan soliqlar va boshqa daromadlar juda ham yuqori bo'lgani uchun hech qachon patentni Rossiya ikki dunyoda ham oqib turgan daryoni to'sib qo'ymaydi. Hozirgi kunda meni qiziqtirayotgan yana bir narsa, kechagina bu mashq boshqa narsa, mayli buni gapirmaymiz. Xullas, Rossiya va O'zbekiston o'rtasidagi muammolar juda ko'pligining sababi qaysi birini aytishga hayronman. Juda ko'p. Birinchi navbatda o'sha xavfsizlik masalasi bo'lsa kerak, migrantning xavfsizligi. Migrantning xavfsizlik masalasi bo'yicha, masalan, ruscha qilib aytganda горячая линия. Buni o'zbekchasi nima bo'ladi? Qaynoq qo'ng'iroq bo'ladimi yoki doim aloqada turuvchi qo'ng'iroq bo'ladimi? Mana shu narsani joriy qilish kerak deb o'ylayman. Shunday xizmat yo'lga qo'yilishi kerak deb o'ylaysiz, ha? Albatta, chunki oddiy misol, mana Rossiya hukumatı hozir o'z boshqa davlatlarga, esingi davlatlarga yangi qaror chiqardi, ya'ni rus tilini yaxshi bilishligi haqida, rus tili targ'iboti haqida. Bu haqida mana o'z boshqalar dong chayotibdi O'zbekistonda, lekin baribir Rossiyada qalbaki hujjatlar bor ekan. Baribir bu narsa bo'laveradi-da. Keyin Rossiyada avvalo o'zimizdan chiqqan mashinaliklarni ham kamaytirish kerak. Xo'p, mana hozir o'sha bir zudlikda bog'lanishga imkon beruvchi telefonlar haqida gapirdingiz. Ana o'shanday telefonlar elchixonada, konsulliklarda yo'qmi? Migrant boshiga ish tushib qolsa, 2 dona bor. 2 dona bor. Lekin bu Moskva shaharining o'zida 300 mingta migranti bor. Posolstvo uchun 2 dona qo'ng'iroq qilinadigan telefon raqamlari juda ozlik qiladi. Tushunarli. Qarang, mana mehnat migrantlarini, xususan Moskvada yashayotgan o'zbekistonlik mehnat migrantlarining tashvishlari haqida gapirarkansiz, ularning vatanga bordi keldilari bilan bog'liq muammolar haqida gapirmadingiz, biletlar qimmatligi to'g'risida gapirmadingiz yoki bu masala kun tartibidan tushib ketganmi, biletlar arzonlab qolganmi, avia biletlar va boshqa bordi boshqa vositalarniki? Bir narsani men hazil mutoyiba qilib gapirishni yaxshi ko'raman. Bilgani bilsangiz, Hindiston politsiyasi kinolarda hamma o'lib bo'lgandan keyin keladi. Saylov oldi dasturlarda birorta odamni dasturida ko'rmadimki, mana shu O'zbekistonga bordi keldi samolyot chiptalari haqidagi ma'lumotlar. Qolaversa, bizda shunaqangi bir ayyorlik bor. Saylov oldi payti narxlar pastladi. Buning uchun hech kim nima qilmadi. Saylov oldi narxlar juda pastladi. O'zbekistondan kelish ham, O'zbekistonga ketish ham juda pastlagani uchun hammaning nazarida qoldi. Lekin ayni hozirgi paytda vodiyliklar o'shga uchib o'shdan vodiyga kirib kelishadi. Lekin vodiyning biletlari o'shnikidan arz o'shning biletlari vodiyningidan arzon turadi. Lekin masofasi bir xil.
Mana shu haqida nega bosh qotirishmaydi shunga hayronman. Ya'ni Qirg'izistonga arzonroq biletlar. Shunday Qirg'izistonga arzonroq, lekin Qirg'izistondan O'zbekistonga o'tishda ham juda ham ko'p muammolar bor. Ya'ni koronavirus boshqatdan topshirish kerak, kimgadir 5000 so'm berish kerak. Mana shular haqida ham bir talay muammolar bor. Shuning uchun vatandoshlarimizni biroz qimmat bo'lsa ham o'zimizni vatanga uchishlarini xohlagan bo'lardim. Rahmat Farhod, istinochi Ozod Nazar mehmoni bo'ldi. Moskvada yashayotgan taniqli bloger Farhod Temirtirnoq. Salomat bo'ling.